Ko'chada turgan bolasi bilan turgan xotinni boshingizga solmang, mehribonlik qilib. Tushadi, orqasidan militsiya keladi, qora dori chiqadi sizdan. Kampirni olmaysiz, cholni olmaysiz. Nima uchun oldingiz? O'zi ahmoqligingizni oldingiz, ko'zi chiroyli ko'rinadi u. Unda ahmoqligingizga javob berasiz ertaga. Birovni qizi tirjayib qo'ymang, baloga qolasiz. Shunda o'sha edi, menga mana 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 qildi deydi, qani isbotlangchi. 100 minglagan pulni to'lab ham hali shaltoqni yopa olmayotganlar bor mahallamizda. Guruhga chiqqan. O'shanaqa telefonda hammani gangitadigan militsiyasi ham bor, prokurori ham bor, advokati ham bor, u qiz ham bor. Komanda bular. Ezib tashlaydi sizni. Shu shilqimni qilmasang, shu gap yo'qmidi? Mashinangga solmasang shu gap yo'qmidi? Xudo shuni o'zi harom qilganmizga, nomahramga qaramaslikni. Nomahram gap otmaslikni harom qilganmizga? Gap otma, gap otsang harom bo'ladi deganmi? Nima qildik? Kap-katta oqsoqol odamlar qo'lga tushib kalta yegan. Bir kuni qorong'ida bittasi kelmadi, yig'layapti. Xotinim bolalar meni urdi deb. Kap-katta odam. Avratda dedim. Erasiga kelganingizdan keyin dedim. Biz birimiz yaxshi ko'rib qoldik, qaraganda yaxshi ko'rinmar kasofat dedim. Bolalarga orda. Bo'ydoq bolalarga orda, enasini bitta odam kirib tursa yaxshi ko'rsa ham boshqasi ham ikkinchi xotin qo'ysa. Senga zarar nimada shu ikkinchi xotin qilaman deb o'zingcha yo'q sunnat, sunnat ihyo qildim, kaltayib masjidga menga jalb qilishing degan odam yo'q bechoraga. Ko'p bunaqa ishlar akalar. Baqirib qolamanku gohida chiqara olmasdan. To'lganda gapiraman akalar. Ko'zingiz katta oching. Eshitmaganman, bilmaganman, eshitganimni bilgan bu ishni qilmasin demang. Telefonni kamroq o'ynang, kattalar ayniqsa. Uni o'rniga zikringizni qiling. Qazo namozi o'qing, kitob o'qing. Ko'chama-ko'cha, shaharma-shahar hakkillab ulpat o'ynavermasdan bo'ldi endi har qancha bo'lsa. Ibodat ham qilaylik, tavba ham qilaylik, to'xtaylik ham endi. Kechgacha ko'chada yurib nima bo'ldi akalar? Oshqozon ishdan chiqdi, o't ishdan chiqdi, appendis bo'ldik, sahr bo'ldik, davlena bo'ldik, chaloq bo'ldik, yurolmaymiz, oqsayapmiz. Qachon to'xtaymiz? Go'rga olib kirib qo'ysa to'xtaymizmi? To'xtaylik endi. Xudo hammamizga insof bersin.